Muborak Ramazon oyi bu mehr-oqibat, saxovat va shukronalik oyidir. Bu oyda qalblar yanada yumshaydi, insonlar bir-biriga yanada yaqinlashadi. Saharlik va iftorlik oralig'idagi sabr, duo va ibodatlar qalbni poklaydi, xonadonlarga fayzu baraka olib kiradi. Shunday muborak kunlarda Buxoro shahar imom xatiblari tomonidan nuroniy otaxon va onaxonlar holidan xabar olish, ularni yo'qlab iftorlik hadyalarini ulashish kabi savobli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu tashrifning navbatdagisi 87 yoshni qarshilagan el yurt hurmatiga sazovor Tohir bobo G'aniyev xonadonida bo'ldi. Bugun yurtimizda hukm surayotgan tinchlik va osoyishtalik eng ulug' ne'matlardandir. Osmonimiz musaffo, xonadonlarimizda totuvlik va barqarorlik hukm surmoqda. Ana shunday fayzli kunlarda 87 yoshni qarshilagan nuroniy otaxon Tohir bobo G'aniyev holidan xabar olish, u kishining duosini olish yanada fayzli va saxovatli amallardan biridir. Chunki bunday ulug' yoshni qarshilagan, hayotning pastu balandini ko'rgan, katta hayotiy tajribaga ega insonlarning nasihati va duosi yoshlar uchun ham, jamiyat uchun ham bebaho xazinadir. Tashrif davomida imom xatiblar Tohir bobo G'aniyev bilan samimiy suhbat qilib, u zotning hayotiy tajribasi, o'tgan umr saboqlari haqida tingladilar. Nuroniy otaxon bugungi osoyishta hayot, farovon kunlar uchun shukronalik bildirib, yoshlar tarbiyasi, birlik va hamjihatlik haqida ezgu tilaklarni izhor etdilar. Mehmonlar tomonidan iftorlik dasturxoni uchun hadyalar topshirilib, Ramazonning savobli amallari haqida suhbatlar qilindi. Avvalo bu muborak ulug' oy, rahmatu mag'firat oyi, mehru saxovat, mehru oqibat oyi kirib kelgan Ramazoni sharif oyi barchalarimizga muborak bo'lsin. Albatta, bu Ramazoni sharif oyining shukuhi barcha mo'min musulmonlarimiz qatori shu yurtimizda yashaydigan hamma keksayu yoshlarni qalbini xursandchilikka, mana shunday bir xonadonlarimizni fayzu barakotiga to'ldirdi. Jumladan, bugun mana shu ustozlarimiz, imom xatiblarimiz bilan birga mahallamizdagi ko'pgina shu xonadonlarga tashrif buyurib, iftorlik dasturxonlarida birga mana iftorliklarni o'tkazib, ularni dillarini xushnud qilib, ularni duolarini olib, mana shunday bir Ramazoni sharif oyi duolar ijobat bo'ladigan paytda yurtimizni tinchligini so'rab, xalqimizni farovonligini so'rab, shu keksa ulug' yoshdagi nuroniy otaxonlarimiz, onaxonlarimizni ziyoratlarida bo'lyapmiz. Albatta, bularni duolarida juda katta bir hikmat bor, juda katta bir ma'no bor. Albatta, bu ulug' kunlarda qilingan duolar ijobat. Iloho, mana shu fayzli muborak oy, rahmatu mag'firat oyi, Ramazoni sharif oyida qilinayotgan barcha ezgu savob, xayrli ishlarimizni Allohim dargohida qabul aylasin. Ramazon oyi sabr va shukur oyidir. Bu oyda qilingan har bir ezgu amal, aytilgan har bir so'z, berilgan har bir sadaqa ulkan ajru savoblarga sabab bo'ladi. Saharlik va iftor oralig'ida qilingan duolar, tilangan niyatlar ijobat bo'lishiga bo'lgan ishonch qalblarni yanada mustahkamlaydi. Tashrif yakunida nuroniy otaxon qo'l ochib, yurtimiz tinchligi, xalqimiz farovonligi, oilalarimiz totuvligi uchun duo qildilar. Yaratgandan Ramazon oyining barakasini, sog'lik, salomatlik va fayzu barakani so'radilar. Albatta, bu yaxshi, ezgu savob amallar, shohista amallarni boshida yurtboshimizni o'zilari mana shu rahbarlik qilib, albatta, mana shu peshqadam bo'lyaptilarki, bunga bizlar ham bugun kamarbasta bo'lib, albatta, u kishini yonlarida turib, albatta, bu savoblarga bizlar ham sherik bo'lib, ushbu Ramazoni sharif oyida bu savob ishlarni bizlar ham davom ettiradigan bo'lsak, albatta, Allohni roziligini topamiz va payg'ambar alayhissalotu vassalomni sunnatlariga amal qilgan bo'lamiz. Xulosa o'rnida aytish joizki, keksalar holidan xabar olish, ularni qadrlash va duosini olish milliy va diniy qadriyatlarimizning ajralmas qismidir. Ayniqsa, muborak Ramazon oyida amalga oshirilayotgan bunday savobli ishlar jamiyatimizda mehr-oqibat va hamjihatlik rishtalarini yanada mustahkamlaydi. Zero nuroniylar duosi bor xonadonda baraka, yurtimizda esa tinchlik va farovonlik bardavom bo'ladi.